بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. İki ağzım bana küs kirip geldi. Fasıl almışınışı deyimiz. Hazırki gündeki tumo psikoloji grip dip başladı. Çünkü iki ağzım toktan beri ötüp ötemiz. Kiyin fasıl almışınışındaki halatlar. Alhamdulillah, biz shunaqangi bir diyorlarda yashayapmizki, payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam bashorat bergan diyorlar. Islomni mahkam ushlab ketadigan, to'rtta fasl almashadigan diyor degi hali ummatim deganida. Mana alhamdulillah, to'rtta fasl bizda juda chiroyli holatda almashadi. Mana bugun 2 sentyabr bo'ladigan bo'lsa, mana kechagi kunda mana kuz kirdi. 1 sentyabr. Endi oy shamsiy qamari deydi. Endi bu fasllar shamsiya bo'yicha ketiladi. O'zi mana 1 sentyabrda Muhammad al-Buxoriyni olamdan o'tgan kunlari, mana butun dunyo bo'yicha ham bilimlar kuni deb e'lon qilingan. Bu fasl almashishning birinchi kuniga ham to'g'ri keladi. Endi shunday holat, fasl almashganda insonda qanday o'zgarishlar bo'ladi? Gripp, tumo bu kasallikmi? Nima o'zi? Uni kelib chiqishi qaysi paytlarda bo'ladi? Bartaraf qilish uslubiyatlari. Xo'sh, buni nima qilishlik kerak? Tay tomiri bilan quritib olish kerakmi? Quritib olsa gripp degan narsa yer yuzida bo'lmaydimi? Bu to'g'risida ikki og'iz izoh berib o'tib ketamiz. Bu gripp tumov, bu kasallik emas. Bu qachon qaysi paytlarda insonlarda paydo bo'ladi? Bu shunday narsaki, fasl almashganda insonda inson organizmida o'sha faslga moslab o'zidan vaksinalar ishlab chiqarish boshlaydi. Xo'sh, bunda insonda qanday o'zgarishlar bo'ladi? Bu fasl almashganda inson butun organizmida, butun tanada shu faslga moslab turib bosh miya o'sha faslga moslashlik uchun kuchli vaksinalar ishlab chiqarish boshlanadi hamda insonda tanasi shu faslga moslanish boshlanadi. Endi bu fasl almashganda bo'ladi. Inson makon o'zgarganda bo'ladi insonda. Masalan, bir yerdan boshqa bir yerga o'tishlik, ko'chishlik, sayohat, shunday holatlarda ham bunday holatlar insonda bo'ladi. Ya'ni tumo psixo holatlari. Bu asosan 3 kungacha cho'ziladigan narsa. 3 kun ichida bosh miya organizmni chiroyli holatda faslga moslab oladi. Endi shunday holat, yo bo'lmasa biror joyga boriladigan bo'lsa ham xuddi shunday holatlar. 3 kun, 4 kun, 1 haftagacha davom etaveradi. Nimaga? To haligi joyda qilimiga boslanguncha. Endi bunday holatlarda nima qilinadi deilsa, mana ko'proq oqsildan foydalanamiz. Ya'ni qatiqdan foydalanamiz. Organizmga quvvat deymiz. Ko'proq qatiq iste'moli bilan havoni almashishligi, ya'ni makon o'zgarishlik bilan haligi insonda bir oshiqcha bir o'zgarish bo'lib ketmaydi. Ya'ni inson tezda haligi joyga, makonga, holatga tezda moslashib oladi iqlimga. Endi o'zidagi bu holatlarda ham fasl almashganda ham xuddi shunaqangi holatlar. Fasl almashganda ham inson o'zidan vaksina ishlab chiqarib, chiroyli holatda, masalan, kuz, qish o'tish davrlari.
yozgi o'tish davrlari. Bu paytlarida o'zini chiroyli holatda islab qo'yadi. Endi bahor bilan yozda o'rtasidagi holat unchalik kuchli bo'lmaganligi uchun farq bunda unchalik bilintirmaydi. Lekin kuz bilan bahorda, qishda bu nihoyatda o'zini chiroyli holatda ko'rsatib boradi. Endi shunaqangi grip, tumo pichqo bo'lmasdan kirib borishlik yo'li bormi? Qanday odamlarda shunday jarayonlar bo'lmaydi? Deyiladigan savolga shunday javobki, inson immunitet quvvat aligi insonda yuqori darajada bo'ladigan bo'lsa, u insonda bunday holatlar bo'lmaydi, bunday o'zgarishlar, bunday jarayonlar bo'lmaydi. Nimaga? Organizm baquvvat bu holatda tez moslanib oladi. Endi bunday holatlarda nima qilishlik kerak? Xo'sh. Nima qilingani afzal bo'ladi? Endi mana kuz kirishligida ko'p kasallarimiz, eski saqlangan kasalliklar, bular hammasi yotib qoladi. Yo bo'lmasa og'riq holatlar, o'zgarishlar nihoyatda kuchli holatda sezuvaradi. Endi bu qanday holatlarda, qaysi qanaqangi bir insonlarda bu narsa o'zini ko'rsatadi? Bu narsa hammada ham ko'rsatib yubormaydi og'riq holatlarni nima bo'lishligi. Bu ma'lum bir og'riq qoldiruvchi vositalar bilan, xoh tabiiy bo'lsin, xoh tabiiy bo'lmasin, mineral bo'lsin, ya'ni himitskiy holatlarda bo'lsin. Og'riq qoldiruvchi narsalarni iste'mol qilib tanada saqlangan holatlarda u kasallik ushlanib qoldimi, fasl almashdi deganda haligi insonda o'sha kasallikda urib tashlashlik holatlari kuzatiladi bu jarayonlar. Xo'sh, biz ham mana aytamiz, 3ta fasl deymiz. 3ta fasl nima deilsa, bizda misol har xil davolanish uslubiyatlaridan chiqib, har xil iste'mollardan chiqib bo'lgandan keyin haligi inson 3ta faslgacha shunaqangi qumsashlik bo'ladi. Ya'ni masalan oddiy bir sigaret chekadigan, nos chekadigan tashaymanki yordam qildida, yo bo'lmasam shu haligini yomon ko'rdingiz o'sha iste'mollarini. O'sha narsasini bekitib qo'ysangiz nima bo'ladi? Hamma yo'lda buzib tashlaydi, to'b berasan deb yarim kechasi. Nimaga? O'shani xumoris qilyapti. Endi bosh miya og'riq qoldirishga bo'lgan xumoralarini, masalan oyog'i og'riyotgan bo'lsa ham oyoqqa ta'sir qiladigan dori iste'mol qilmaydi, miyaga ta'sir qilinadigan dori iste'mol qilinadi, oyoq og'riqlari to'xtab turadi vaqtincha. Qo'l og'riydimi, ichki sistemalar qayer og'rishdan qat'iy nazar asab sistemasini, asab tizimiga ta'sir ko'rsatadigan iste'mollarda oqibatida og'riq qolinib boriladi. Keyin o'shnaqangi bir fasl almashdi deganda xuddi o'sha narsa bosh miya xohlaydi o'sha narsani. O'sha og'riq qoldiradigan narsani. To'b berasan deb turib oladi. Xo'p. Nos chekadigan, sigaret chekadiganga bir narsa qildi, endi topdi deydi, bora baligi. Nima desak bo'ladi? Eng tuban holatgacha boradi. Yerda bir chekib tashlab yuborganini ham olib turib bir narsa qilib xumor bosib qiladi. Lekin haligichi u boshqaruv o'zida bo'lmay qoladi. Boshqara olmay qoladi o'zini. Nimaga? O'sha narsa bo'lmasa, o'sha iste'moli bo'lmasa, bosh miya og'rida mahkam ushlab turaveradi. Nimaga? Uni xumorisi miyadan bo'lyapti. Bag'dagi bichoy bilan topib hal bo'lib ketadigan narsa emas. Bu miyaning ichida ketayotgan jarayon. Bu narsaga to'b berishlik uchun nima qiladi desa, iloji yo'q. Yana o'sha og'riq qoldiruvchi vositalarni iste'mol qilishga to'g'ri keladi. O'shuning uchun o'sha narsalar eski holatlari qumsamaslik uchun faslda bir kep qo'yasizlar deganimiz ham shunga. Kelinadi 2 kun 3 kun ichida o'sha narsalar xumorlardan o'tilinadi, yana bemalol ketilaveradi. Bu narsa qanchagacha bir umrga davom etadimi deyiladigan bo'lsa, yo'q, u bir umrga davom etilmaydi. 3ta fasl. 3ta fasldan haligi inson asha bosh miya xohlab, organizmdagi og'riq, suyaklar siniyapti deb qo'yadi. Hamma yo'g'im og'riq sinib ketyapti. Mana shuni iste'mol qilmasam bo'lmaydi. Yomon bo'ldim.
deb turib oladi. O'sha narsalari 3 ta faslgacha berilmasa, og'riq qoldiruvchilari. Shun bilan haligi inson o'sha narsani xumordan chiqib ketadi. Chiqqanda ham Xudo xohlasa 100% ga chiqib ketadi. Endi bu holatlar, bunday holatlar faslga kirganda insonni organizmidagi og'riq qoldiruvchilarga bo'lgan xumor, har xil iste'mollarga bo'lgan xumor. Bu narsalarda xo'sh uy sharoitida damashni uslubda nima qilib, qanday qilib bartaraf qilsak bo'ladi degan savol ham tug'iladi. Yo mana fasl almashganda insondan o'zidan shu faslga moslab vaksin ishlab chiqarish. Quvvat. Endi shunday holatki mana bir daniga mana bu yil issiq nihoyatda qattiq bo'ldi. Mana 2019 nihoyatda qattiq issiqlar bo'ldi. Alhamdulillah, lekin Alloh taolo toqatimizni oshichani bermaydi. Endi shunday holatki, o'shinday issiqlardan bo'lib turib yoz, bir daniga kuzga kirilib, bir daniga sovuqga kirsin-chi, nima bo'ladi? Bunda inson organizmi ko'tara olmay qoladi. O'lim qayd qilish holatlari ko'p bo'ladi. Shuning uchun bu bo'ladigan past temperaturalarga moslash organizmni bosh miya moslab oladi. Xuddi o'sha kunlari tumopishqoq holatlari bo'lib turadi. Ya'ni 2 kun, 3 kun rasa oshib ketsa, makon almashganda 7 kungacha bu narsa davom etishligi mumkin. Xo'sh, endi buni umumiy hisobda chiroyli holatda daf qilishlik, ketkizishlik o'sha narsalar fasl almashganda bo'lmaslik uchun nima qilishlik kerak degan savol. Bunga eng asosiysi asal iste'moli, qon tozalovi, jigar, qoratalaq, bez sistemalarda tozalov, asas asab sistemalarda tozalovlar chiroyli holatda ketishligi. Fasl almashdan 3 kun, 4 kun bor, yana bir 7 kuncha oldin ming dard muolajasi, asalni 5 mahal ichishlik tartibotini chiroyli holatda mana hayotga qo'yganmiz. Buni mana butun dunyo foydalanyapti. Ming dard muolajasidan chiroyli holatda foydalanishlik. Bir 7 kun oldin boshlaylik. Xudo xohlasa, faslda chiroyli holatda qarshi olamiz. Endi ming dard muolajasini eshitib, iste'mol qilingani Xudo xohlasa maqsadga muvofiq bo'ladi. Nimaga deilganda, biz qaysi kuni insonda organizmida qanday o'zgarish bo'ladi. Asal toza iste'mol darajalari biz aytgan holatda ketilinsa, qaysi kuni qayerda og'riq, ya'ni qayerdan zaharlar chiqish holatlari, qanday holatlar, organizm terida o'zgarish, suyaklarda o'zgarish, qon tomirlarda o'zgarish, hamma-hammasiga chiroyli holatda izoh berib o'tib ketganmiz. O'sha o'zgarishlarni kutib olaveradi. Endi ming dard muolajasi bu qayerdan olindi? Qaysi holatda? Biror bir kitobdan o'qib olindimi? Yo biror bir insonlarni ko'rsatmasi bilanmi? Yo Alloh va Rasulidan olindi. Alloh taolo Qur'oni Karimda asalni shifo deyapti. Birorta bir joyda zarracha zarar bo'lganda edi Alloh taolo shifo demasdi. Endi qarangki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oldiga keldi. Yo Rasululloh, bir sahobiy. Qon nima og'riyapti dedi. Asal ich dedi. Ketdi, yana pichadan keyin yana keldi birozdan keyin yana. Yo Rasululloh, qon nima og'riyapti dedi. Yana asal ich dedi. Yana ketildi. Yana pichadan keyin yana shu murojaat. Shunda asal ich dedi. Shunda yo Rasululloh, asal ichdim, bo'lmayapti dedi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam nima dedi? Alloh taolo haq gapiradi. Seni qorning ardayapti dedi. Xuddi shu Alloh taoloni shifo degan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xuddi shu hadisiga dan balqib chiqqan holatda ming dard muolajasini hayotga joriy qildik. Xudo xohlasa bunda hech qanday shash shubha yo'q. Har qanday kasallik bu narsalardan Xudo xohlasa bartaraf bo'ladi. Lekin shartimiz asallar qalbaki bo'lmasin. Asallarilar bu yerda qiyomlarini iste'mol qilib quyib bergan. Asalda olgan bo'lmasin. Asal haqiqiy toza bo'lsin.
asal haqiqiy akilingan daraxtlarda qusgan holatlaridan bo'lishligi shart, tabiiy bo'lishligi shart. Bu asallari o'zining ishinicha chiroyli holatda bajaradi. Lekin siz bilan bizda qalbakilik holatlari bo'lib, bu qiyom bilan qilinib turib, keyin bunday jarayonlar bajarilayotganda qiyin holatlar bo'lib qolishligi. O'shuning uchun bu asallari qilayotganlarimiz ham o'zining ustida nihoyatda qattiq ishlasin. Buni ajri nihoyatda katta asallari bog'ishlaydi. Lekin Alloh taolo shifo degan narsa shifo bo'lmay qoladigan bo'lsa qiyomatda javobgarligi ham juda og'ir bo'ladi. O'shuning uchun ba'zi bir insonlarimiz chiqib olib, Hasan tabib bekanlarda aytibdi, qiyom bor, ya'ni shakar bor, asal bor. Shakar yo'q, asal yo'q degan narsani qabul qilish. Bu noto'g'ri narsa. Ertaga Alloh taolaning oldida qattiq javob berib qolasizlar. O'shuning uchun asal chiroyli holatda bo'lsa, Xudo xolasa mindart muolajasida inshaalloh chiroyli efirlar olinadi. Mindart muolajasi 7 kun oldin fasl kirishdan oldin boshlandimi? Hech yo'q 21 kungacha davom ettiraylik. Kasalliklarimiz, yangi boshlaganlarimiz bo'ladigan bo'lsa, bu davolanish lubiyatini ko'proq 1 yilgacha bo'ladigan holatlarni aytib o'tib ketganmiz. Ya'ni qandli diabet, saxr kasallari ham qanday holatda ishlatadi, u to'g'risida ham alohida bir tema berib o'tib ketganmiz. Xudo xolasa, mindart muolajasini chiroyli holatda amalga oshirilsin. Xudo xolasa, faslga kirishlikda bunaqangi muammolar bo'lmay o'tadi. Endi kirdingiz, bo'ldi. Insonda tumov pishqoq holatlari boshlandi. Xo'sh, bunda nima qilinadi? Bunda ham asal yopishamiz. Asalni ichishimizdan ko'ra ozgina asal dozasini ko'proq qo'shib turib, tahorat o'tkizganda burunga o'tkaziladi. Burunga o'tkazilib, burunni shunday qimchigan holatda tepaga qarab turib, ozgina masalan, shunday ushlab oldingizmi? Ushlab turib, tepaga boshingizni peshanangizni teparoqqa qilib, bosh miyani ilojini bo'lsa tepaga qilib turib, o'rta miya polga tegib turgan holatda, sal pastroq holatda inson ku deyishiga bu yerda pazuha tomon bekiladi. Pansimusit tomon, ya'ni suyak oralaridagi haligi insonni Alloh taolo termizga o'xshatib yaratib qo'ygan deymiz-ku. U pasimusit tomondagi miyani oralaridagi, ya'ni termiz vazifasini bajarayotgan tomonlar ochiladi. Ochiq holatda bo'ladi o'zi. Bu yerda ku deb turib tepaga qirib, shunday qilib turishligimiz bilan u pasimus teshikdagi uncha-muncha zaharlar miyani sapini deb qo'yamiz, miyadagi atqo chiqib ketadigan yo'lgacha borib tozalanaveradi, Xudo xolasa. Keyin o'ng tomonga qilib 1-2 daqiqa, tepaga aytganimizdek 2 daqiqa, chap tomonni 2 daqiqa holatda qilib turiladigan bo'lsa, pazuhadagi shamollash holatlar chiroyli holatda kelaveradi. Ko'z, ko'zni tagi, ko'z osti ham chiroyli holatda, ko'z asab tizimalari ham chiroyli holatda ettagi shamollashlar ketadi. Burun bezi holatlari ham shamollashlari joy-joyiga kelaveradi. O'zidan vaksin ishlab chiqarilyapti, bu yerga quvvat bermayapti bosh miya. Bu yerdagi holatlar ham chiroyli holatda o'ziga kelaveradi. Keyin nima bo'ladi deyiladigan bo'lsa, testda 3 kunga qolmasdan haligi narsa bartaraf bo'ladi. Suv kelishligi, burundagi tumov holatlari bartaraf bo'ladi. Bunday holat 1 kunda 3 martadan qilinadi. Yangi boshlayotgan odam 3 kunga asal dozida, 3 kundan keyin asalga limonni qo'shib turib, 8 kun qilinadigan bo'lsa 11 kun. Gaymor bo'shlig'idagi barcha kasalliklar Xudo xohlasa bartaraf bo'ladi. Endi limon bilan oldindan qilib yurgan odam birinchisini asal bilan qildimi? Qolganlarini limon bilan 3 kungacha qilsa ham Xudo xohlasa bu yerdagi holatlar quloq, ko'z, burun bezlari, tasmus teshiklari, tomoq holatdagi holatlar chiroyli holatda o'zini ushlab oladi. Bu Xudo xohlasa faslga moslashlik uchun nihoyatda bir chiroyli holatda tabiiy davolanish uslubiyati. Tushuntirildimi? Endi bu pazuhani tozalash uslublari ko'p, burnak bilan ham tozalanadi. Endi masalan, mana ko'pchiligimiz piyoz chiqsa nima bo'ladi yo domla deb savol berib qolishadi. Yo har xil tomizadigan dorilar. Endi shunday holatki,
Dimog'da ochishda, masalan, mana asalda o'zi 1 marta, 2 marta buni o'tkazib olasiz. Ba'zi yangi boshlayotgan odamlar esa dimog'im bitib qolgan. Xo'sh, hammayli unda ma'lum bir dimog'da ochadigan dorilardan 1 marta, 1.5 marta foydalansangiz bo'laveradi asalda o'tkazib olishlik uchun. Endi asosan asal 1 marta, 2 martadan keyin o'zi chiroyli holatda, tabiiy holatda ushlab oladi. U yerga daje dimog'da ochadigan har xil preparatlardan foydalanish ham darkor bo'lmay qoladi. Endi hozirgi aytganimizdek tabiiy holatda bo'ladigan bo'lsa nima bo'ladi deyiladigan bo'lsa, u yerda pazuxalarda har xil kasalliklar kelib chiqishlari oldi olinadi. Har xil burun go'sht o'sishlari, o'sma holatlari, ko'zdagi xiralanish holatlari, burun bezidagi buzilishlar, quloq oqish holatlari, xudo xohlasa ularda ham inshaalloh oldini olgan bo'lamiz. Bu asal bilan pazuxalarni tozalashlik xudo xohlasa bir afzal hisoblanadi. Endi burnaklar bilan foydalanish. U endi ko'proq gaymarit bo'lib, ya'ni u yerdagi hovuzchasida tiqilinish holatlari, yiring holatlari bo'linib qolinadigan bo'lsa, unda burnakdan foydalanishlik. Endi burnak, burnakda qasdan asaldan foydalanishlik, xudo xolasa, maqsadga ma'qul. Ulardan foydalanishlarni aytib o'tib ketganmiz. Buni ashy temalarda topib turib, xudo xolasa qanday foydalanish kerakligini inson bilmasa bo'laveradi. Lekin mana bu yerda mana yuz qismimiz deymiz, masalan, endi manzalan endi siz bilamiz, oddiy xalqimiz ko'rganimiz masalan, kalla tozalashlik deymiz. Qat-qat suyaklar. O'shini oralarida ham yiringli holatlari bo'lib qolishligi. Bunday holatlarda qanday bartaraf qilinadi desa, kerak bo'lsa uncha operatsiya yo'li bilan olinmaydi. Unda ham asal o'sha qat-qat suyaklarning orasidagi yiringli holatlarni ham xudo xolasa tozalab chiqib ketadi. O'shuning uchun biz o'sha suyaklarning oralarida gaymarit bo'lib qolmasligi oldini olishlikda eng asosiy yo'li burunni bitkizmaslik. Burunni bitkizmaslik uchun biz aytgan uslubiyatlardan foydalansin. Xudo xolasi insonni burni xudo xolasa bitmaydi. Mo aytganimizdek bunday holatlarda ham chiroyli holatda bitmasdan o'tib ketilaveradi. Ya'ni faslga kirib borishlik chiroyli holatda o'zini ko'rsatib qo'yadi. Tushuntirildimi? Savollar bo'lsa grip, tumo to'g'risida, hozirgi aytganlarimiz to'g'risida bemalol beringlar. Alloh taolo qodir qilganicha javob berib o'tib ketamiz. Haligi limon qancha qo'shiladi domla? Limon nisbatlab qo'shiladi. Masalan, bitta piyolada xo'sh, bitta choy qoshig'ida to'liq asal qo'shdingiz deylik. Ikkita qoshiqda suv qo'shdingiz deylik. Bitta qoshiqda limonni suvini qo'shilsa, xudo xolasa maslahatga muvofiq bo'laveradi. Yo bo'lmasam, yoshiga qarab turib 3 ta yo 4 ta qoshiqdagi suvga, osh qoshiqdagi suvga, bitta osh qoshiqda limonni suvi xudo xolasa maslahatga muvofiq bo'laveradi. Tushuntirildimi? Endi shunday holatlarda kigin yuz qismlari, burunlar, uchi har xil holatlar bo'lmasligi uchun bunga jichi oldin hoj dadamiz mana savol bergan edi, biz tashqarida bemorlarni ko'rayotganimizda. Shunday holatki, asalni surtib peshona, ko'staylari, burun atroflari, og'iz tomoqlari bilan qulog'i orqasiga surtib yotishlik shunday holatlarda afzali. Bunga yotilganda surtgandan keyin bir qator tellanib olgani ma'qul bo'ladi. Endi ko'pchiligimiz roza holatlari, shunday holatlarda ham men aytgan uslubiyatda qilingani xudo xolasa yaxshi bo'ladi, roza ochilmaydi. Tushuntirildimi? U faqat yotishda, uni asal surtilgandan keyin albatta tellashlik shart bo'ladi. Endi tushuncha hosil qilgan bo'lsanglar, oddiy bu narsaga xulosa berib o'tib ketamiz. Grip bu kasallik emas. Ya'ni grip, tumov, pichqoq bu kasallik emas. Inson fasldan faslga o'tishlikda, makondan boshqa bir makonga ko'chganda, insonda moslanishlikda bosh miya o'zidan ishlab chiqadigan vaksinalarni ishlab chiqadigan vaqtda ketadi.
jarayonda ketadigan vaqt. Bosh miya chiroyli holatda insonni o'sha narsalarga moslab oladi. Keyin bemalol sovuq, nimalarga, fasllarga yu, makonlarga yu bemalol moslanib ketaveradi. Tushuntirildimi? O'shuning uchun bu narsaga gripp desa, hozirgacha kurashishadi. Immunitetlarini pachag'ini chiqarib yuborgan xafa bo'linmasin. Masalan, mana ko'proq vaqtlarimiz Rossiya boshqa bo'lay holatlarda bo'ladigan bo'lsa, mana ko'p aytganmiz, gripp ketdi desa, bitta kvartaldan ashinchi o'lik chiqib ketadi. Nimaga? O'zidan vaksina ishlab chiqarib bera olmayapti. Yosh kattalar, boshqa bo'laylar tinimsiz o'lim holatlari juda ko'p qayd qilinmoqda. O'shuning uchun gripp desa epidemiya deydi. Hamma yog'ini bekitgan, boshqa bo'lay qilgan, u bo'ladi, bu bo'ladi. O'zi aslida bu narsa yuqmaydi. Qanday odamda? Mana biz aytamiz-ku, bizda bunday holatlarimizda bitta kasal ikkinchi kasalga hech qachon o'tmaydi. Musulmon odam doim Qur'on bilan yuribdi. Asaldan foydalanyapti. U insonda unaqangi holatlar, yuqish holatlari qayd qilinmaydi. Bu narsani dunyoni qayerida bo'lsa ham chiroyli holatda isbot qilib beramiz, xudo xolasa. O'shuning uchun bu narsa o'zi aslida yuqmaydi. Lekin siz bilan biz tadbirini qo'yaylik. Demak, u bizda vaksina ishlab chiqarib, quvvatimiz, immunitetimizga o'sha faslga moslab yana ham quvvat beryaptikan, biz har xil imkoniyatlar bilan o'sha ishlab chiqayotgan vaksinalarni to'xtatib, chiqayotgan protsess istimalarni tushirib, og'riqlarni qoldirishga harakat qiladigan bo'lsak, bo'ldi, organizmimiz dangasa bo'lib qoladi. Bu holatlarda, demak, quvvati sal zaifroqmi, istima chiqyapti. Siz limon asalni ko'proq iste'mol qiling. 3 mahal emas, 5 mahal, 5 mahal emas, 7 mahal iste'mol qiling asal limonlarni. Istimingizni darroda tushiradi. Nimaga? Sizdagi quvvat ishlab chiqarish joy-joyda qiladi. O'sha istima o'zi nima desa, organizm immunitet kurashyapti, sizdan istima chiqyapti. Sizda chiroyli holatda moslab qo'ydi. Demak, bunday holatlar bo'lmaydi. Harom yeydigan odamda ham quvvat xuddi boshlaqangi ozgina bir gripp bilan ham o'lim holatlari ko'p qayd qilinadi. Nimaga deysa, Alloh taolo odamga nima zarar bo'lsa harom qildi. Foydali narsalar halol qilingan. Demak, shunday ekan, to'g'ri tushunaylik, harom iste'mollari, gumon iste'mollari. Bu narsalar insonning salomatligi uchun nihoyatda katta zarar. Biz buni illatlamoqchi emasmiz. Illatlash deganini Alloh taolo harom qildi. Harom bo'ldi. To qiyomatgacha biz harom deb qabul qilamiz. Harom halol bo'lib qolmaydi. Halol harom bo'lib qolmaydi. Lekin shunday narsaki, biz tavobat nuqtai nazaridan achingan holatlarimizda biz xuddi shu narsani aytib o'tishlik joiz deb bilamizki, harom iste'molidan o'zimizni tiyaylik. Dinimizdan, irqimizdan qat'iy nazar, jinsimizdan qat'iy nazar. Menga yoqadi harom degan narsani ishlatmaylik. Bu juda ko'pchilik desa shunaqa bo'lib ketgan. Harom menga yoqmaydi. Harom hech kimga yoqmaydi. To'g'ri tushuninglar. Harom hech kimga yoqmaydi. Bu organizmimizni, immunitet tizimlarimizni, quvvat tizim hammasini urib tashlaydi. O'zidan ishlab chiqarish. Bu narsalar nihoyatda zaiflashib ketadi, arzimagan narsa bilan o'lim holatlari qayd qilinaveradi. Harom iste'mol qilgan odam o'sha narsani taxta urib turadi, sasib turadi, hammomdan chiqsa ham, yangi chiqsa ham o'shanday sassig'i bilan turadi. O'shuning uchun zo'r bu tabiiy qattiq gapirib demanglar, haromdan saqlanaylik, halol xudo xohlasa hammamizga bo'laveradi. O'shuning uchun xudo xohlasa inshaalloh bu kasalliklar deb hisoblagan narsalarimiz kasallik emas. Lekin bu hozirgi aytilgan uslubiyatlar bilan chiroyli holatda foydalanaylik, fasllarga chiroyli holatda o'taylik. Biror bir makonlarga makonimiz almashtimi? Albatta, shu biz aytgan narsalarni chiroyli holatlarda qilaylik. Xudo xolasa, organizmimiz sog'lom, baquvvat bo'lib tursa, undaqangi bir tumov pishqoq holatlari yillar davomida ham o'sha insonda kuzatilmaydi, qayd qilinmaydi. Albatta, bahorda, kuzda, qishda kirishiga
asal iste'molini unutmaylik. Buni doimiy ravishda siz bilan biz o'zimizga chiroyli holatda o'zimiz uchun chiroyli holatda doimiy ravishda iste'mol holati qilib belgilaylik. Bola chaqalarimizga ham xuddi shunday holatlarni tavsiya qilaylik. Tabiiy davolanishda eng originali xudo xolasa shu bo'ladi. Tushuntirdimmi? Endi hozir gapiradigan bo'lsak, gapimiz ko'p, isiriqdan foydalanish uslubiyati, u temalarni ham katta temalar berib o'tib ketganmiz. Xuddi shunaqangi, ya'ni faslga o'zidan yunit ishlab chiqarilayotganda, makon shunday holatlarda isiriqda tutunidan qanday foydalanish kerak, hammasini berib o'tib ketganmiz, o'sha narsalarga bir qator qarab olsa yaxshi bo'ladi. Tushuntirdimmi? Boshqa savollar yo'qmi? Vaqtimiz o'tyapti tez-tez. Yaxshi. Tushunarli bo'lgan bo'lsa, yaxshi, Xudo xohlasa, inshaalloh, Allohim hammalarimizni ham dardimizga shifoni kamol bersin. Biz bu aytib o'tgan so'zlarimiz, aytgan gaplarimiz, bu faslga moslashish holatlari yer yuzi bo'yicha ham qanday savol, qanday bir nimalar tushunmovchiliklar bo'lgan bo'lsa, bemalol berishligi mumkin. Alloh taolo qodir qilganicha aytib o'tib ketamiz. Endi hozir biz beradigan holatlar, biz beradigan ma'lumotlar, hozirgi berilgan ma'lumotlar ham biz o'qiydiganimiz bu odamlar, kitoblarimiz odamlar, shu odamlardan olinib, jarayon holat kuzatuvlar, kechinmalar, asarda ta'sir doiralari bu hammasi shu narsalardan olingan holatlarda berilyapti. Yaxshi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.